Aziz vatandoshlar, mana stol stullarimiz tayyor bo'ldi. 8 talik stol stulimiz. Va juda o'zgacha rangda chiqdi. Laminatlari ham чёткий holatda. Заказной laminatdan keldi. Кромка qilingan. Ha, ko'chib ketmaydi, apparatda кромка qilinadi. Mana bunaqa stol stullarimiz. Ha, zo'r. Bitta uyingizga olib kelsangiz, ha, qishin yozin sizga bemalol xizmat qiladi. Turbalari 0.9 turbada, qalin turbada. Ha, краска lari o'chmaydigan порошки краска da. Hop, narxini aytib o'tamiz. Narxini aytib o'tishim bitta laykni bosib qo'yinglar, aziz do'stlar. Narxi 1 million 350 ming so'm 8 taligi. Laminatni 90 ga 180 bo'ladi. Hop, gullik stol stul deydi bular. Narxi, donavay narxi 135 ming so'mdan chiqadi. Telar boltga kelsalar ham boltga aka. Саморез qotirib bersak, саморез qotirib beramiz. Bexijolat. O'zgacha rangda. Bizning adresimiz Namangan viloyati Pop tumani Patr bozorida. Yana boshqacha цвет lar ham bor, turli xil ranglardan ham bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerimiz 94 680 38 77 ga aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana, aziz vatandoshlar, mana assortimentlarimiz juda juda ko'p bizda, turli xildan bor. Mana stol stullar, kreslo olsalar, kreslo hozir краска dan chiqdi. Ha, yig'ib yana tayyorlab qo'yamiz. Ha, bir komplektdan 100 komplektga заказ olamiz. Ha, donava ham sotamiz. Bir donasini bir dona, ikkita, uchta biz o'zimiz chiqarganimiz uchun donava ham sotaveramiz. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Hop, mana stol stullarimiz juda ko'p bizda assortiment. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Cheklanmagan miqdorda заказ olamiz. Kanalimizga layk va подписка tugmasini ayamaysizlar. Ha, videolarimiz yoqib turgan bo'lsa, layklar bosib, ha, kommentariylarda o'z fikringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Hop, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Stol stullarimiz juda ko'p, turli xildan bor. Mana bunaqa ranglari. Mana tugmali variantlari. Tugmali variantlarni boshqacha ranglardan ham chiqaramiz, xudo xohlasa, yangilik qilamiz. Sizlar qo'llab-quvvatlab turinglar, yangiliklar qilishda davom etamiz biz. Mana ko'rib o'tishingiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana, aziz do'stlar, qizil varianti bular. Akamizga Chortoq, ha, viloyatiga доставка qilib chiqarib olamiz bularni. 20 ta stul, partalari ham bor, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Donavay narxi 100 mingdan 110 minggacha stol stullarimiz bor. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Hop, mana Xudo xohlasa Samarqand viloyatiniki tayyor bo'ldi. Qarshi shahriga ekan bular. Ha, juda chiroyli bo'lib chiqarildi, ishlab chiqarilgan. Taxlanadigan partalari ham bor, 10 dona. Ha, komplekt narxini taxlanadigan partasi bilan 1,5 metrga 75 bo'ladi. Buni narxi 1 million 50 ming so'm oxirgi narxidan oldik, xudo xohlasa. Ha, stol stullarimiz uyaltirmaydi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana bunaqa joylari mana bukilmay, pachaqlamay bukiladi bular. Mana polni chekkalari, mana bunaqa joylari yopiq bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videolarimiz yoqib turgan bo'lsa, laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar.